Yashamoqning mazmunin anglaganlar, bilganlar hayotda o'z o'rnini topishga intilganlar. Avvalo bo'lgan inson, yoshlik bu shunday davron, bir go'zal taqdir yarab sendadir barcha imkon. Bu azali tarona haniman ota ona, kelib ketar mehmonmiz bu dunyo mehmonxona. Topolsang agar sirim, hayot shu qadar shirin. Ziyoda onasini vafotidan so'ng ukasi bilan ko'chib ketishibdi. Qo'ni-qo'shnilardan ham manzilini surishtirib ko'rdim. Ular ham bilishmadi. Kechirasiz Akmal aka, ishga borishim kerak. Sizga qasd qilganlar o'z jazosini oldi, dedi. Siz boshqargan ishni o'zim davom ettirishga so'z beraman.